Barchaga salom. Shunday narsalar borki, uni xohlaysiz va erishasiz. Ammo xohlab turib bajara olmaydiganlar ham bor. Taqiqlash borasida gap ketganda, albatta qurol-yaroq yoki giyohvand moddalar bilan bog'liq taqiqlovlarni tushunsa bo'ladi. Ammo ketchupni taqiqlash kishini hayron qoldirishi aniq. Xullas, ushbu videoyimizda dunyo bo'ylab turli davlatlardagi eng g'alati va ahmoqona taqiqlovlar haqida ma'lumot beramiz. Gretsiya hukumati 2002-yildan buyon butun mamlakat bo'ylab video o'yinlarni o'ynashni ham va sotishni ham taqiqlab qo'ygan. Aslida hokimiyat noqonuniy qimorxonalar va qimor tashkil etish guruhlarini to'xtatishni ko'zlagan edi. Bu esa oxiri video o'yinlarni ham taqiqlashga olib keldi. Mana shunaqa gaplar. Shunday qilib, agar Gretsiyada video o'yinlar o'ynasangiz, hatto uyingizdagi kompyuterda o'yin o'ynasangiz, qamoqqa jo'nashga majbur bo'lasiz. Malayziyada esa sariq rangli istalgan narsa oyoq kiyim, bosh kiyim, futbolkalar, shimlar, xullas nima bo'lsa ham kiyish qonunga zid hisoblanadi. Sariq rang Malayziyada namoyishchilarning rangi sifatida qaraladi. Shu sabab hokimiyat siyosiy nuqtai nazardan namoyishlarning oldini olish va uyushgan guruhlarning qarshi chiqish harakatlariga qarshi sariq rangli kiyimlarni taqiqlashni yo'lga qo'ygan. Daniyada esa ota-onalar o'z farzandlariga o'zlari xohlagan ismni qo'ya olishmaydi. Faqatgina 24 ming ismli o'g'il va qiz bolalarning ismlari aralashgan ro'yxatdan tanlab olishlari mumkin. Agarda ota-ona o'zlari istagan ismni qo'yishmoqchi bo'lsa, hokimiyatdan ruxsat olishlari kerak bo'ladi. AQShning Iowa shtatida esa ko'cha kuyda erkak kishi ayol kishini mo'ylovi bo'lib turib o'pish qonunga zid hisoblanar ekan. Shunday qilib, u yerda ayollarni o'pish kerak bo'lsa, yo mo'ylovini qirdirib tashlash kerak yoki uyda o'pish kerak. Yo'qsa qonunni buzib, javobgarlikka tortilishingiz aniq. Tinch okeanining g'arbida joylashgan Samoa davlatida esa er-xotinning tug'ilgan kunini unutishi qonunga zid va javobgarlikka tortilar ekan. Shunday qilib, erkaklar qonunni va xotinlarini ranjitmaslik uchun tug'ilgan kun sanasini bloknotiga yoki smartfoniga budunli qilib qo'yishadi. Eron hukumati esa ko'plab g'arbiycha narsalarni taqiqlab tashlagan. Jumladan g'arbiycha musiqalarni tinglash, rep janrida esa qo'shiqlarni aytish yoki eshitish, tor jinsiy shimlar kiyish, mushuk va itlarni uyda boqish va tanaga tatuirovkalar chizdirish. Ushbu aytilganlarni taqiqlash bilan g'arbiycha ta'sirini oldini olishmoqchi bo'lishadi. Ushbu aytib o'tilganlardan tashqari, g'arbiycha soch turmaklari ham taqiqlangan. Ya'ni sochni o'stirib bog'lab qo'yish yoki tikka qilib o'stirilgan sochlar va shunga o'xshash soch turmaklari taqiqlangan. Eronliklarning fikriga qaraganda, bunday soch turmaklari shaytonga sig'inishning ramzi hisoblanar ekan. Xitoyning barcha yerlari esa yasmin gulidan bexabar qolgan. Odamlarga yasmin gulini sotish ham, o'stirish ham, hatto gapirish ham ruxsat berilmaydi. Tunis davlatidagi yasmin inqilobidan so'ng xitoyliklar yasmin guli ijtimoiy jamiyatini pasaytirishga katta ta'sir o'tkazar ekan deb o'ylashgan. Bu esa Xitoy demokratiyasini zaiflashtirish bilan barobar deb hisoblashadi. Hatto yasmin so'zini internetda yozib ham bo'lmaydi. Burundi davlatida esa erta tong uyg'onib yugursangiz tamom. Natija qamoq jazosi bilan tugaydi. Ularning fikricha, yugurish urushning harakati sifatida qaralar emish. Shu sabab hokimiyat rasmiy ravishda erta tong vaqtida yugurishni taqiqlagan. Shunaqa qilish Burundi etnik guruhlari o'rtasida nizoni keltirib chiqarishi va natijada inqilobiy urush boshlanib ketishining oldini oladi deb hisoblashar ekan. Avstraliyaning Victoria shtatida esa hatto lampochkani ham o'rnata olmaysiz. Lampochkani o'rnatishingiz mumkin, agar unga litsenziyangiz bo'lsa. Shunday qilib, lampochkani almashtirayotgan vaqtingizda to'kurib uchib ketmasligingiz uchun yoki qonunni buzmaslik uchun hayotingizni xavfga qo'ymang. Yo elektrik chaqirasiz yoki litsenziya olasiz. Fransuz o'quvchilari tamaddi vaqtida mazali ketchuplarni ta'mlarini tatib ko'rmasliklari kishida achinish hissini uyg'otishi aniq. Fransuz hukumati ta'lim muassasalarida ketchupni taqiqlab qo'ygan. Ularning fikricha, o'quvchilar ko'plab ketchuplarni iste'mol qilib yuborsa, ushbu an'anaviy ketchupni kelib chiqish mashaqqatini barbod qiladi deb o'ylashar ekan. Saudiya Arabistoni esa sayyoradagi eng qattiqqo'l millatlardan biri desak ham bo'ladi. Ayollarga kelganda esa yanada qattiqroq taqiqlarni amalga oshirishadi. Ayollar uchun deyarli barcha narsa taqiqlangan. Jumladan mashina haydash, ish tashkilotlarida ayollarning bo'lishi,
ko'chada izg'ib yurish va hech qanday ayollar uchun fitness klublar mavjud emas. Hukumat ommaviy jamiyat va erkaklarni aralashib ketmasliklari uchun ommaviy teatrlarni ham taqiqlagan. Sevishganlar esa nikohlari bo'lmasa, birga yurishlari mumkin emas. Aslida bunday taqiqlovlarni amalga oshirishda konstitutsiyada hech qanday qonunlar mavjud emas. Ular ko'proq taqiqlovlarni amalga oshirishda diniy nuqtai nazardan amalga oshirishadi. Dunyodagi eng yopiq davlat Janubiy Koreya Respublikasining odamlari qanday yashayotganliklari kishini o'ylantirish aniq. Shimoliy Koreya xalqi uchun televizor ko'rish, musiqa eshitish, mamlakatdan chiqib xorijga safar qilish, o'z fikrini erkin tarzda aytish, ko'cha kuyda kulish, dinga ishonish, mashina haydash, tashqi dunyo bilan bog'lanish va ko'k jinsiy shimlarni kiyish taqiqlangan. Eng so'ngida esa Shimoliy Koreya degan so'zini aytish jinoyat hisoblanadi. Faqatgina Koreya deyish kerak bo'ladi. Agar Shimoliy qo'shimchasi bilan aytdingizmi, demak qamoqqa jo'nashga tayyorgarlik ko'ravering. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangisa bloger. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.